Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Lazbek hamda Lazbekus kanali. Ko'rib turganingizdek, bugun sizlarga qiziqarli video tayyorlash maqsadida darvozalar yasaydigan sexga keldik. Ushbu sexda endi yangiliklar haqida sizlarga ma'lumot beramiz, narxlari haqida ma'lumot beramiz, yangi darvoza fasonlari yasalishdan primoy sizlarga onlayn ravishda ko'rsatib o'tamiz. Albatta, videoyimiz sizlarga yoqadi degan umiddaman, foydali video degan bo'ladi degan umiddaman. Video roligimizni nachib boshlaymiz. Oldimizda mana bu yerda 2 qavatlikmi, bu 1 qavatli, 1 qavatlik darvoza turibdi ekan. Darvozani karkas qismi, ya'ni ustidan tag qismi, polni korpusi tayyor bo'lgan, fasoni tayyor bo'lgan. Endi fasonni chiqarish uchun bu yerga qo'yilgan, bu yerda gullari qo'yiladi, darvozani yana fason qilinadi, yana usti qismi to'liq mana bu yerda hozir usti qismidan yana ishlov beriladi, ya'ni gullari hamda o'sha qayri, quyri, shunaqa joylari qo'yiladi. Keyin quyib bo'lingandan keyin bu joyda o'zi svarka qilib, tachit qilib hammasini tayyorlashadi. Mana bu kalitkasi darvozaning katta darvoza ekan. Korpusi hozir tag qismi polni tayyor bo'lgan ekan. Bir qavatli darvoza hozir bo'ladi. Endi bularni materiallari mana bu yoniga bunda nima ketgan desangizga, yoniga mana bunaqa profil ketgan, qalin profil, keyin o'zi ustiga qora tunka bilan svarka qilib tayyor qilingan varianti. Endi keyingisiga o'taylik, qani bu o'zi darvozani qani qilib ko'rsatamiz. Bo'ldi, bo'ldi, shunaqa qiling, bo'ldi. Korobkasi 25 profil, ha? Ha, 15 korobkasi. Ichki qismi nechilik uni? Ichi 6 turdan sizlar. Ha, mana bu joyda, ha? Ichlari ham 6 turda. Bu 2 qavatlik, ha, bu ham? Ha? 2 qavat bo'ladimi bu? Ha, 2 qavat. Mana bu joyda oyna bo'lib, list o'tadi. Yuqorisi oynada, mana bunaqa mana oyna turibdi-ku. Rasmda kerak, ha? Mana shunaqa tochni. Nechi kvadrat buniki o'z joyi? Katta bu razmeri. Endi buni любой xil razmerda yasasa bo'ladi-da buni. Buni to'qim bo'lyapti. Mana bu bularnikimi, mana shunikimi? Bu kumbasi yo'q ham uchi. Bo'l. Buniki ham bo'ldi. Mana bu 2 qavatlikmi buni? Ha, bu ham 2 qavat, bundan ustiga gullar terlar. Buni kalitkasi bor-a buni. Mana buni kalitkasi. Kalitkasi alohida kalitkasi. Bu emasmi? Yonishimi? Shuni kalitkasi alohida. Ha. Darvozaning ichidan emas, yonidan.
Tunukani o'zi shunaqami? Ha, tunukani o'zi shunaqa. Qalin ekanmi? Regzak. Qayerga olay bo'ldi? Bo'ldi, olamiz. Keling beyga, Ulug'bek aka. Beyga keling. 2 minut keling endi. Bu adenli daroza ham o'zi mana bu ko'rsatayotgan. Ha, bular boshqacha adenli daroza. 2 qavatligimi bular ham? Bular 1 qavatli aka. 1 qavatligimi bu? Bir qavatli. Aha. Kalitkasi atab turibdi. Bu boshqa darozang, uning orqasidagi darozang. Bir qavatli bular. Ha, tushunarli. Bu yerda o'zi mana bu buniki, ha, ana bu yerda turibdi, ha, bular 2 qavat degan bular. Bu devordan bu turibdi mana. O'zi yangi fasonlari mana bu yerda? Ha, bular o'zi yangi oxirgi chiqqan fasonlar bular. Ana shumi eng oxirgisi. O'zi ko'rsa ko'ryapmiz, ha. Tayyor ham bor ham buni rasmi. Bor, bor aka. Taylab berasan o'zi. Ha, taylab. Qaytishda. Bular значит, mana bu yerda yana darvoza yasalayapti. Xo'p, bu tomonlarda. Mana bu darvozani yana bittasida tabaqasi, ha? Ikkinchi tabaqasi, bu kalitkasi. Ikkinchi tabaqasi mana bu, birinchisi mana bu yerda turgan. Ishdan qo'ydingizmi sizlarni ham? Endi bizada odamlar so'raydi-da, endi yangi fasonlar chiqqan deb, men shunga birdan sexga keldim sizda, oldingizga. Ha, gap yo'q ekan. Ko'pchilik so'raydi odamlar, qanaqa darvozalar qo'yish kerak endi. 2019 da yangi fasonlar chiqqan deb. Unga o'zi mana yangi fasonlar chiqdi. Endi hozir bularning hammasi o'ziladimi, narsalari hammasi kachistasi sifati yaxshimi aka? Ko'pchilik endi sifatiga ham qiziqadi-da, darvozani zanglaydiganlar bo'lar ekan-ku bir xil, ha? Yo'q, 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 ular endi tufta shpaklovka ishlatsa, tufta germetika ishlatsa, kraskalari yaxshi ha hammasi sizda. Mana bu profil qalin ha bu. Profillar qalin ekan. Mana profil. Tushunarli. Sizga zakaz telefondan tushsa bo'ladimi? Telegram orqali ulansa bo'ladimi? Bemalol. Ha, nomer bor, Beeline ham yuksalam. Hammasiga. Narxlarni unda kelishtirib berasizmi bizani obunachilarga? Unda skidkalari bormi? Ha, yo. Boshqa darvozalarga emas, sizga telefon qilsa skidka qilib berasizmi? Masalan, Samarqand ichiga. Ha, bezatsan. Samarqand ichiga dostavkalari bor. Ichida. Dostavkasi ichiga darvozani. Dostavka ichida. Faqat Samarqand rayon shahar ichida. Samarqand viloyatida-da? Ha, viloyatda. Tushunarli. Agar sal chetga chiqsa, o'sha kelishadi shunga. Kelishsa bo'ladi yana dastavkasini, agar uzoqroq bo'lsa. Bo'ladi, bo'ladi aka, kelishamiz. Bo'ldi, tushunarli. Bo'ldi, sizlarni ishdan qo'ymang aka, salomat bo'lasiz. Mayli aka. Mayli, rahmat aka. Thank you.